Hammaga qilayotgan ehsoninglarni Allohim dargohida qabul qilib, umringlarni uzoq, tan joninglarni sog' qilsin. Azizlar, bugun 9-may Xotirlar va qadrlash kuni munosabati bilan Registon do'konimiz bilan birgalikda qariyalarimizni xursand qilish uchun kichik bir ehsonga qo'l urdik. Bersin. Nima niyat qilgansa niyatlarga yetib yuringlar. Rizqinglarni, nasibalarini Allohim o'zi bersin. Sizlar bularni hurmat qilsizlar, Alloh sizlarga hurmat qilsin. Yana topganlarga Alloh baraka bersin, tan jonlar sog' bo'lsin, umringlar uzoq bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Rahmat. Bolalarim ishinglarni rivojini bersin, tan joninglar sog', umringlar uzoq bo'lsin. Hammaga qilayotgan ehsoninglarni Allohim dargohida qabul qilib, umringlarni uzoq, tan joninglarni sog' qilsin. Shu Registon magazinlarga ham rahmat. Shunchalik bizlarni g'amimizni yeb ehsonlar qilishgan ekan. Ehsonlari uchun rahmat. Ularni ham rivojini tilayman. Allohim ularni ham rivojini berib, do'konlari yayrab, yashnab, klientlari ko'p bo'lsin.